tavhid olimlari aytishadi Allohning o'z bandalariga bo'lgan muhabbati hamma bandalarga bo'lgan umumiy rahmatdan ziyoda narsadir Alloh o'zining bandalariga bergan muhabbati Alloh hamma bandalarga bergan umumiy rahmatdan ko'ra balatroq narsa sen paskash, razil odamga ham rahming kelishi mumkin razil tuban paskash odam yaxshi ko'rmaysan ammo rahming kelishi mumkin alloh taolo yaxshi ko'rmaydi mana u fosiq fojirlar munofiqlarni lekin rahmi kelib rizq qilib berib qooryapti olloh hammaga rizq beradi hammaga rahm qiladi ammo hammani yaxshi ko'rmaydi olloh taolo dalil astadibillar ey muhammad alayhissalom bu dunyoda odamlarning barchalariga mana bu mo'minlarga ham mana bu kofirlarga ham parvardigoringizning ne'matidan ato eturmiz parvardigoringizning ne'mati hech kimdan man qilinmas beraveradi beraveradi ammo muhabbati mo'minlarga bo'ladi ollohga muhabbatim bor deb qo'yish oson ollohga muhabbatim bor deb davo qilishlik oson lekin dalil so'raladi mana shu o'tirishimiz dalil ruhiy nafsiy tarbiya darsini eshitamiz ollohga bir muhabbatimiz ziyoda bo'lsin deb o'tirdinglar mana shu o'tirishlar dalil bo'ladi amalda ko'rsating masalan bir odam vafot etdi ertasi kuni bir odam keldida meni otanglarda dedi farzandlariga yuz ming so'm e, pul bergandim haqqim bor dedi bolalar berishdi ertasi kuni boshqa bir kishi kelib turib meni otanglarda bir million haqqim bor edi dedi buni ham shart berishadimi nima deydi dalil bormi deydi raspiskasi bormi bir to'rtta odam guvoh bo'lganmi qanaqa i yo'q so'rab kelsanglar beraveadimi so'rab kelgank odamga beraverishlik aqldan bo'ladimi yo'q dalil so'raladi xuddi shunga o'xshagandek ollohga muhabbatim bor degan odamga nima deyiladi dalilin bormi deyiladi astabibillah qul fattabi'uni. vaollohu g'ofuru rohim ey muhammad alayhissalom ummatlaringizga ayting agar sizlar ollohni rostakamaga yaxshi ko'raman degan davoinglar rost bo'lsa rostdan ollohni yaxshi ko'rsanglar menga itoat qiling shunday deb ayting shunda olloh sizlarni yaxshi ko'radi rasulullohga ergashishlik ollohga bo'lgan muhabbatingizni dalili rasulullohga bo'lgan muhabbatingiz va itoatingiz ergashishligingiz Alloh sizni yaxshi ko'rishiga dalil bo'ladi Allohga osiy bo'lib turib men Allohni yaxshi ko'raman deyishlik birodarlar bu yolg'on davo bunaqa beadablik qilmaslik kerak odam chunki gunoh ustiga gunoh faraz qiling to'rtta bolani qonni ochib o'tiribdi ota bitta o'ziga yarasha ovqat olib kelib olgan shirin ovqat bolalarni qorni och yeyaptida bolalar men sizlarni yaxshi ko'raman deyapti o'zi bolalarni och qoldirib qo'ygan mana shu odam o'zi endi och qo'ydirgani yetmagandek ovqatni yeb turib men sizlarni yaxshi ko'raman deyayotganligi gunoh ustiga gunoh biz ham ollohdan qo'rqamiz namoz o'qimaganimiz bilan bizn ham qalbimiz toza qalbing toza emas seni sen ollohdan qo'rqmaysan chunki ollohdan qo'rqqaningda nima qilarding gunoh ustida turib men ollohni yaxshi ko'raman dema birodar seni gunohdan olayotgan lazzating sen uchun ollohdan ko'ra qimmatroq ekan ollohni roziligidan ko'ra mana shu lazzating sen uchun maxbubroq ekan shuning uchun olloh taolo aytadi qul inkanaaba otalaringlar bolalaringlar aka ukalaringlar xotinlarinlar uylaringlar mana shular olloh va rasulidan ustun bo'ladigan bo'lsa olloh va rasulidan ko'ra muhabbatli bo'ladigan bo'lsa ollohni balosini kutib turinglar deydi shuning uchun ishiz oilangiz kasbiniz tijoratiz ulfatiz deb robbigizga osiy bo'lyapsizmi demak ollohni qo'yib mana shularni yaxshi ko'rar ekansizaiymon keltirganlar kimga muhabbati qattiq bo'ladi ollohga muhabbati qattiq bo'ladi kishi ollohga itoatda turibdi bu bitta daraja kishi allohga muhabbatda turibdi bu bitta daraja bizni surgan holatimiz ham xuddi shu bitta ikkovidan bittasi yo itoatdamiz yo muhabbatdamiz qaysinisi qiyinroq muhabbat bitta daraja itoat bizchi itoatdamiz yigitlar tushuninglar shuni biz o'sha muhabbatga chiqaylik deyapmiz siz itoatda de turganingiz uchun ayrim shariy amallarni qilish sizga qiyin bo'lyapti agar muhabbat darajasiga ko'tarib olsangiz qiyin bo'lmay qoladi zakot berganlar boshida qiylanib yurib bergan namozni o'qiganlar boshida o'zi ro'za tutish juda qiyin bo'lgan boshida ammo keyinchi zo'r qoida borda toatning ibodatning faqatgina avvali mashaqqat bo'ladi keyin rohat bo'ladi toatning avvali mashaqqat keyini rohat o'ladi Tushunalimi? mana 15 kun o'tibdi muborak bo'lsin beliga kelibmiz ro'za oyini hozir sahallikni nomiga turib bir piyla uchib ichib qo'ysangiz ham kuniniz ketyapti Iftor borganda yemasangiz ham kuniniz o'tyapti ko'rdingizmi boshida qiyin bo'ladi-da. bir kun ikki kun qiynanib sabr qilib nafsni ushlab turing Bu buyog'i rohat bo'lib qoladi ma'qulmi ammo itoatdan oliyroq martabaga o'tgan inson esa allohga muhabbatli bo'ladi u muhabbatini ustun qo'yadi itoat emas muhabbat birinchi o'rinda turadi